mabuttaki cemaatge şehri buluş için özge işi açar. Çin idealna ni neçinler, ni idealna bıçam başlayımız. Bu stüdyoya manık sabun boyu çok sana ki hala geç ayran kuladın demez ki 2 milyar kitle doğaz. Rekord Guinness'e kirgen o şarı demeçiler, skala lazlayan, samolyotda ve vertolyotda konmayan. Kiçkine işten başlayıp elbette. Ambitsiyaga qarab. Lekin o'zim bir narsani qoyillatishim kerak. O'zim qoyillatmasam birov ishonmaydi desanglar, u bo'yicha to'g'ri. Lekin shu zo'r bola ekan. Boshqa bolaga 1 million berib turganda, siz 2 million ham, 3 million ham, 4 million ham berishga rozi bo'ladi sababi. Yana bir savol keldi Hasan aka. Nimadan tunneldan chiqib olish haqida gapirdingiz? Karantindan yo krizisdan, karantindan keyingi krizisda inqiroz. Shu inqirozdan chiqib olish bo'yicha xodimlar mana arendani boshqani hal qildik. Sizlarda qanaqa hal qilyapsizlar? Ke qanaqa yechimlar, qanaqa peregovor, qanaqa dialoglar qilyapsizlar degan savollar bo'ldi. O'zimiz ham 5-6 ishlab chiqarish sohasidagi, boshqa sohasidagi do'stlar bilan gaplashsam, Hasan aka 20%dan 50%gacha insonlarni qisqartirishga to'g'ri keldi, ochiq edi işte. Xo'p, nima desam, endi kelajakdagi rejalarga moslab 20% ali 3-chi C kategoriya xodimlarini olib qo'ydim, spamagatilni. Boshqa endi ukam yigitchilik bu yog'ini hisobining yana ish bo'lsa xabarni beramiz dedim. Lekin men bu 30%dan 50%gacha qolgan qismini bu yog'i sharoitimga qarab 35 sadirjani. Mabodo sentyabrgacha sog' salomat chiqib olsam, hozircha sentyabrgacha plan B deydi. Sog salomat chiqib olsam, ehtiyoj bo'lsa birinchilardan bo'lib seni chaqiraman, berishni olsan. Pri usloviy, agar sen boshqa joydan ish topgan bo'lib, bo'ldi menga bu yoq ma'qul desang, men xafa bo'lmayman. Lekin men sharoitim yo'q hozir. 10 ta odamni ishini 5 ta odam eplayapti, 7-tasini bo'lsa ham ushlashim kerak deganda, ana 3-tani chiqarganda qo'limdan kelsa kimgadir agar tavsiya beradigan insonlar sababchi bo'lsa, albatta tavsiyanomani beramiz. Albatta bir qanaqadir karzinkada yo dastavkada yo mana hozir freelance'da yo taksida boshqa joyda ish topib olsang, omadingni bersin. Lekin birinchi bo'lib mana shu 7-tadan sog'-salomat chiqib olib, keyin yana ish oladigan bo'lsa, birinchi bo'lib mana shu yerda shu paytgacha o'zimda ishlagan insonlarga aloqaga chiqaman degan ma'noda murojaat qilamiz deb aytishdi. Ikkinchisi oylikni kamaytiramizmi deganda yana bir ikkita do'stlarimiz endi balkim sizlarda boshqa modeldir. Sizlarning ichxonalaringizda qanaqa qilishdi yoki siz rahbar bo'lsangiz qanaqa qildingiz? Albatta men bu izohlarda yoki ko'rsatuv tugagandan keyin kommentariyalarda bugungi kunda karantindan chiqish bo'yicha qanaqa choralar, qanaqa optimizatsiya yechimlari sizning nazaringizda samarali yoki sizda yoki siz yaqinlaringizda shuni tatbiq qilishganlar bo'yicha fikringizni qoldiringlar. Balkim bu mavzuni albatta yoritamiz chunki maqsadimiz karantindan so'ng degani karantindan so'ng yorug' yuz bilan chiqib qolish haqida gap ketyapti. Ikkinchisi aytdiki, Hasan aka oylikni tushirmasam-da qolganlarida 100 soat ishlagan bo'lsa, masalan deylik, bir oyda 256 ish soati bo'lgan bo'lsa, 100 soatiga 100 sumagan bo'lsa, haftada ish soatlarini kamaytirdim. Shanba kuni ishlamaymizga o'tib oldim, chunki korxonalar bilan ishlayman. Endi korxonalar har xil. B2B bilan ishlaydigan, boshqa nimani misolini aytaman. O'shaning uchun sizlarga to'g'ri keladi yo to'g'ri kelmaydi. Biz B2B da, biz B2C da, biz yo chakana sohada, biz boshqa da, biz degan ma'noda hamma o'zini fikrini yozib qoldirsin. Xullas biz shanba kuni ishlamaymiz. Shanba kuni ishlamagan kuniga 100 so'mlik odam 100 so'm oyligim saqlandi, lekin ishlagan soatimga olib turibman deb to'g'ri tushundi. Ikkinchi yana nima qildi desam, baribir 10 dan 10 gacha ishga kelish mumkin edi, 5 dan keyin ketish mumkin edi. 10 dan 5 gacha ish soatini qisqartirdik. 9 da keladigan odam, aka 10 da ishlab turibmiz. Agar zarur bo'lsa kelavering desak, o'sha 10 dan 5 gacha ishlash hisobida har kun boshida va kechqurun 2 soatdan 3 evaziga hozircha xodimlarimiz uyda o'tir yoki ishlama yoki 50 ta odamdan yana 20 tasini o'rnini qilgandan ko'ra 50 ta bu bo'lib qilmaydigan insonlarni ushlab turish uchun unaqa strategiyani ekonom save mode rejimiga o'tishga majbur bo'ldik deydi. Balkim bu model sizlarni biznesingizga to'g'ri keladimi? Nima deb o'ylaysiz, bu samaralimi, samarasizmi? Albatta izohlarda bu fikrlarni qoldiring. Oddiy ko'zingizni oldida tavakkal to ololarning bir yorqin misoli yangi Infactory studiyasi. Bu studiyaga mani hisobim bo'yicha Husan aka haligacha ayron qoladi. Nimasiga 2 milliard ketadi hozir. Bitti dedim bundoq mana bunaqa nolga olib kelib olib, men ko'ylini to'ladigan darajaga yetguncha 2 milliard pulimiz ketadi Husan aka davom. Lekin cho'nchakda yoki 100 million yoki 200 milliondan tuzat pul yo'q.
Bismillahirrahmanirrahim de konu içinde. Çin idealle ne neçine ne idealle bıçan başlayımız. 1 plus 1, 2 bölüldü. 2 plus 2, 4 bölüldü. 4 plus 4, 8 bölüldü. Yok ki bana hazır ki günde bir daha kılıp, mevcudu proçum sile bir mikro bilen kadırla özgür vardı. Valla dinamike bina vardı. Numara özgür vardı. Burada hani ki bulma geldi. Yok ki bana keçe, menge dostlarımız, bu kafedeki dostlarımız yaşı vardı. Hasan eke, yakışı bana bitti. Mesela Tim Üniversitesi hakkında yani sorular böldü. Kurdu ki o bazılarda zukta hapa bıptı, hata bıptı, çünkü reklama bıptı. Bırakız maslahat besiyle bu mas mıdır dedi. Baktım, yakın olup maslahat sorarsa albatta veriyoruz bize. En başta hata kıyamız. Çin idealini başlama gelene göre, idealini başlandı. Bir narsanı kıyamına ki muvaffakiyet bu tecrübe neticesi. Tecrübe ise hatalar neticesi. O yüzden çünkü kiçkine işten başlayıp albatta ambitsizge karar. Yoldan korunmadandır başlayıp şu bilen yaşı uğraz. Hatta ki Everest'i zapt etken, rekord Guinness'e kirgen o şanı demeçiler, skalalazlayan, samalotte ve vertilotte konmayan. Kadam ve kadam, kadam ve kadam, kadam ve kadam. Bugün öz aldızge maksat kılıp koyduğunuz mu? Ben şu hayatımda maksadım var. Hayatım sarı, maksadım sarı, manzilim sarı, her gün bana bir divigit kıladığım motivim var ise, bir özge hoz baktlı. Mazmunli hayot egasiman degan insonlarni ko'rib bir xursand bo'lamiz. Hozir savollarni o'qib bir narsani xulosa qilyapmanki, har bir nimada, masalan, ko'pchilik shogirdlar, ukalarimiz mana Telegramda kanal ochadi, Instagramda, Facebookda, YouTubeda nima qiladi-yu. Haqiqatan ham ko'pchilik aytadi, agar haligi ukamiz savoli yo'q, men o'zim ochmoqchiman, lekin o'zim bir narsani qoyillatishim kerak. O'zim qoyillatmasam birov ishonmaydi-sizlar, u bo'yicha to'g'ri. Lekin siz zo'r Instagramchi bo'lsangiz, siz zo'r YouTuber bo'lsangiz masalan. O'sha narsani mendan yaxshiroq bilsangiz, men ham, Hasan aka ham, yoki Hikmat aka ham, boshqa insonlar ham shu zo'r bola ekan. Boshqa bolaga 1 million berib turganda, siz 2 million ham, 3 million ham, 4 million ham berishga rozi bo'ladi. Sababi ular shuncha narsani qoyillatgani bilan sizlar texnik ishni yaxshi bilasizlar-da. Shuning uchun nimadadir mutaxassis bo'lib yaxshiroq bir foyda istaksa shu katta odamlarning nazariga ham tushurasizlar. Agar sizlar nimadadir zo'r bo'lsanglar, Murodxonaga kelgan shogird bo'lmoqchimiz, Zafar akaga ham, Hikmat akaga ham, boshqaga ham shunday ko'ring, nimadir xato qilayotganini lichkasiga yoz, Hasan aka yoki Husan aka, Hikmat aka, mana bu narsangiz zo'ri. Xo'p desangiz, men shundoq beminnat, xuddi Shahadali Murod aka hech narsa kutmagisdan qildi-yu. Lekin u odamlar ko'proq narsa olishini yaxshiroq narsani ola olasizlar-da, o'shaning uchun lekin foyda berish kerak. Chunki o'zimizga ham Husan aka, esingizda bo'lsa, Jayxonbek degan bitta muxlisimiz, Hasan aka, mana bu yerda bunaqa grammatik xato ketdi, bunaqa grammatik xato ketdi, deb yaqin olib yozaveradilar. Aytaman, rahmat uka, jonim, baraka toping, sog' bo'ling. Faqat bu imina siz aytayotgan muammoga mas'ul man emas, Otabek shogirdimiz mas'ul yoki tam jamoamiz mas'ul. Otabek, qarang, bir narsa desangchi, qara, jon kuydirishimda deydi. Sekin aytdim, Otabek dedim, bizda har doim mana shu kopiraytingda, xatolarda, grammatikada muammolar bo'ladi. Keling, shu volontyor sifatida shu inson haqiqatdan befarq emas ekan, jamoaga bir volontyorlar safiga qo'shinglar. Nimaga bo'lmadi deganda, bugun bizga shunaqa qadriyat beryaptilar, ko'za kunda emas, kunida kelib, yana bu eventlarimizga odamlar 3-400 minglab to'ladigan, to'lab keladigan eventlarga biz ham ularni bir bitta jamoaga qo'shamiz. Hali o'zimda ikkita nonim bor edi, bizning dasturxonga safimizga kelib, mevaga sherik bo'lsin, boshqa bilimlarga sherik bo'lsin. Yoki anikun yana infoshopdagi muxlislarimiz Hasan aka bizdan kompliment deb varonkani bu kichkina coverlarni tashlashdi. O'sha bugun qarasam bolalarimiz uni montajda ishlatishdi. Mana men degan o'zingiz samimiy hurmat qilgan insonlarni hurmatiga erishmoqchi bo'lsangiz, bir o'ziga xos, o'zingizga kuchli tarafingiz bo'lgan bir komplimentni bir ilindim oka. Bir biz sizlardan shu yerdan qadriyat topdik. Mana shu narsani meni bir sizga bo'lgan hurmatim ifodasi deb o'z hurmat qilgan insonlarga tashursangiz, bittasiga emas, bittasiga ish beradi.